Mototsiklni xuddi de lag'monni cho'zganda cho'zdish ekan. Assalomu alaykum. Men hozir Dubai Festival City'daman. Mana bu yerda katta-katta showroomlar joylashgan, mashina showroomlari. Viyoga meni Arman chaqirdi, bu yerda. Mana ham yo tarafda. Emirates Motorbike Festival. Demak, Emiratda mototsikllar festivali ekan. Arman bilasizlar, topib yuradi. O'shanga davay davay dedi, hozir kelyapman. O'zi ham 15 minut parkovka qidirib topdim oxiri. Parkovka shunchalik uzoq, yana 15 minut yurishim kerak o'sha tarafga qarab. Mana kelyotgan festivalning nomi Ana yetib keldik, qaraylar shuncha mototsikl qancha zo'r ekanlar ekan. Abu Dabidan kelibdi. Vay, banda-yu bular banda. Emiratda mototsikl festivaliga kirish tekin. 1 dinar pul to'lamaysiz. Qanaqa sponsorlar bor? Voy voy, kemaslar. Marshrutda ekan, mana ko'rmayapti mana. Kechini qaraylar orqasidan. Salom, salom, salom. Agar arman aytmasa va kelmasdim. What did I mean? Nimadir o'tkizib yubordi endi bu yerda. There was a little guy. He was riding the bike. You cannot believe it. Yoge. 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 Arman, davay ko'rsat. Firminni gap, firminni. Firminni. Hoz arman bilan gaplashib davom ettiramiz-da, lekin mana bittigi narsalarni ko'rsatishim sizlarga shart, shart. Mana mototsiklni qaraylar. Yo, haqiqiymi yo, bilmadim. Umay ishongisi kelmaydi odam. Teyish mumkin emas, o'tirish mumkin emas. Voy, mana nima bu? Mototsikl o'tirib turyaptimi? Hammalarni qara. Voy, bularni vabshe ko'rmagan ekanman. Mamalachi. Shuta chalabatsam, shuta ham chiqmayapti og'zimdan. Voy, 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 ey, mamalarni qara. Mamani qaraylar. Voy, vaqtiyu bu. Nima bu? Transformermi? Menga mamiz zo'r yoqdi, lekin ko'zga tashlanadigan ekan. Armanga shu yoqdi. Mamni DJ'ga qaraylar. Mashinada DJ ustanovkasi. Vaqti shoyingiz kelmaydi. Kalonkalarni qaraylar. Voy, Voy, Mr. Billi mashinasi! Mana mototsikllar festivali, mana bu yerda kichkina mashinalar bor ekan. Umuman tushunganim yo'q bular, to'g'risi. Is it real? Drivable? Haydasa bo'lar ekan. Amacha. Amerikani bayrog'i. Voy, bu nima? Bu mototsiklmi, mashinami? Wow. Vabshe ekani bu. Akazda yana 3 kishilik ekan, mana. Haydovchiga ikkita bo'lsa, orqasida passajerga, kelin kuyovga bo'lsa kerak. Ola. Hozir bizani juda ham shokka qoldiradigan tomoshalar bo'ladi. Tayyor turinglar. Men bunaqasi vabshe ko'rmagan ekan. Arman aytayapti, Alvar bunaqasi toshni ko'rmagansa deyapti. Mototsiklni tezroq qilinglar. Butun Yevropa, Amerikalardan zo'r-zo'r professionallar kelib, 15-20 yillik malakasi bilan. Mototsiklni xuddi lag'monni cho'zganda cho'zdish ekan. 1 go. Polarda degan shvabra bilan shunaqa ish qilaman. Bu mototsikl bilan bunaqa ish qilishadi. Ismi Gigi ekan, Fransiyadan kelgan ekan. Oh, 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 oh
osmonda harakat qotdi. Oyoq osmondan bo'lib mashina haydayapti. Mototsikl haydayapti. What the вообще его? Karela deb atarman. 2 marta jahon chempioni bo'pti. Wow. Wow. Special trip. Yeah. All right, Mike. All right.
g'olib aqshi ekan deb hamma shokda. Sponsor topolmabdi chunki mototsiklni bizda ishirgan deb sindirib. Shuna necha qiluvlar qo'rib, osmonga sakrab, endi bundan vabshada. Mana mashinani qaranglar. Hamma joyi tanga yopishtirib chiqilgan. Dubai tangasi mana ishonish qiyin. Butun mashina tanga bo'yotdi, mana oynalarigacha tanga qildi. Qo'yil mana vabshe yu mana. Mana orqasiga arabchasiga nimadirlar yozishibdi. Qanday? Bunaqasini vabshe ko'rmaganinglar, to'g'risi. Bu tanga mashina bizga kerak. Vau. Mana bu yoqdan ko'rinish qaranglar, polli tanga. Tanga. Mana qaranglar. Vabshe. Maskalar ham shunaqa bo'ladimi? Kachoklar kelib qolishdi, mana 3 ta kachok vabshe. Amitda bitta qiz yuribdi-da, Terminatorga o'xshar ekan juda ham. Yengil kavaleriya-ku. Qaranglar, vabshe bizda deganlardan ekan. Rasmga tushdim, lekin go'damisan, go'da. Ayol kishimi, erkak kishimi farqiga zo'rga borasan. Ishonamayman o'z. Xudo saqlasin deydi bunaqadan. Bitta qo'ygin deyapti arba. Bitta qo'ygin mana shu qizga deydi. Kuch ko'rdinglarmi? Kes mana sindradir. Arman mandakasini 10 tasini sindiradi demoqchi edi, lekin shu gapni zo'rg'a o'zi o'rgandi, lekin yo atrof ko'rinishi ko'ryapsizlar, mashinalar voy voy, quda taraf kelyapti, quda taraf. 3 ta quda. Mana engine timagan. Voy voy. Quda taraf. Voy, mana maskani qara. Voy, mana chiroyli toychoni qaranglar. Vantayt. Bu bilmayman, ko'chada kimdir haydaydi buni ish qilib. Bir ham uch g'ildirakli mashina ko'rgansizlar. Hozir lazerni show bo'lar ekan qanaqadir. Yes. Hi, Isabella. See you next vlog. Keyingi vlogda. Oh my god, no, go. Keyingi vlog. Keyingi vlogda ko'rishguncha. Ya. Arba vabshe gapiraveribdi, lekin qanaqa aytadi deydi, tarjimasini aytsam, yo deb qoladi. What? Mana buni qaranglar. Nima bu? 6111111. Wow. Ya'ni yo'lga prosta qo'yib ketibdi. Qurun shunaqa mashinalarni ko'rib qolamana-ya, kunduz emas. Kompyuterda o'ynaydigan mashinalar bo'lardi-ku. O'shalar mana haqiqatdan hayotda chiqib kelyapti-da. Voy, bugungi kunni qaranglar, qanaqa o'tdi. Mana qaranglar, jimto. Armonchida. O'zbekcha labicha qiyin deb baqiryapti menga. Qani etchirib qo'yardi. Banda ketdi, banda naryodan. Voy, ey. Orqa svetlarni qaranglar, juda ham ko'p ekan, lekin bugungi kun vabshe mototsikl ko'rdinglarmi? Nima qilib tashlaganlar? Ana lag'monchilar lag'moncha o'sadi-yu, xuddi o'sha qilib o'ynab tashladi-da. Mana aytyapman, uyda bunaqa ishlar bilan ham bunaqa o'ynataman. Bu mototsikl ustiga chiqib olib nimalar qilmadi bu bola? 2-3tasi necha karra jahon chempioni bo'libdi. Sponsor topisholmayotgan ekan, mototsikllarni sindirib tashlayotgan ekan. Endi qanday ishni bunaqa o'yinchoq cho'zib o'ynagandan keyin mashina ekan, ish remont kerak. Buning uchun sponsor kerak. Nihoyat uyga yetib keldim. Bugungi mototsikl shou vabshe bo'ldi. Qilib
kutilmagan narsalar ko'rsatib tashlashdi. Men vobshe shokman. Arma pis bu hamma narsani biladi. 1-2 yildan bir bor yurganman. Birinchi marta borishim. Bugungi vlog shu tutib ketaman. Agar yoqqan bo'lsa like bosinglar. 80-20 o'yini hali ham ketdi. Like, dislike bilasizlar. Kanalga yangi bo'lsangiz, obязательно obuna bo'ling, qo'ng'iroq belgisini tringda yoqib qo'ying. Telegram kanali bor, unga ham e'tibor beringlar. Sizlar bilan keyingi vlogda ko'rishguncha, xayr, hammaga omad, kuningiz chiki-puki bo'lsa. Haydi, do'stlar.